Mana bolam, mana shu qizda, mana qara. Qara oydakkina. Yo'q, men bu qizga uylanmayman. Voy, nega? A bu uchta to'rttasi bilan yurgan o'zi ko'zim Voy bilan ko'rgan. yurmagan, yurmagan. Sport o'ynaysizmi? Mana shu tillajda o'ynaysizmi? Voy, o'ynayman, sport o'ynaysanmi? O'ynaysizmi? O'ynayman. Давай, o'ynaysiz. Tan oling, yurgan kishisiz, ayting, мужик bo'y. Remantadami? Mana shu sifat pechenesi zo'r chiqyapti, a? Trendda bu hozir. Shu Dubayda chiqyapti, a? Yo'q, o'zimiz Toshkentda blogerlar reklama qilyapti-ku. E, sport o'ynaysanmi? Dubayda chiqyapti. Mashinangdan o'ynaysanmi, мужик? E, sport o'ynama zavod. Давай o'yna, мужик bo'l. Qo'y, sportlashma. Ke, sen o'ynaysanmi? Uyingda o'ynaysanmi? Sen aralashma, tushundingmi? Qaysi biring duxing yetadi? O'ynaysanmi sport? Bobur, yaxshimisan? Ya, assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Yuribsanmi? Sportlashib? Yo'q, e. Menga qara. Mana shu sportlashishlaring boru, bir kun boshingni yeydi. To'g'ri aytasiz aka. Qaytib sport o'ynaganim bo'lsin. Sen aytaverasan ham, qaytaverasan ham. Sport o'ynaysizmi, qaytib o'ynamayman? Sport o'ynaysizmi? Uyingizda o'ynaysizmi? Yo, мужик misiz? Qo'y!